Rimliklar bizdan ham ko'proq Nasafix degandan qo'rqyapti. Kellar qishlog'iga Nasafix degani kelibdi. Yo'g'i, tanimaganlar uchun uni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Nasafi. Davay yusim qilib mana shu bolaga kiyim olib beramiz. Indamasak agar ertaga qishda ham shunaqa yuradi bu. Bir tinam bermayman. Brad Pitt aka, nima uchun Nasafini harakatlariga taqlid qilyapsiz? Yo'q, ayb bo'lmagan gap. Men hayotda Nasafiga taqlid qilmaganman, bundan keyin ham qilmayman. Qani videoim bo'lsa ko'rsating isbotda menga bunda. Bo'ldi, gap yo'q. Harakatlarim rostdan o'xshab qolgan ekan, odam ko'rib uyaldi. Sadi? Yaqinlashma. Yaqinlashma Abdurahmon, tashlayman. Voy, nima bo'ldi, voy? Tashlayman, bo'ldi Abdurahmon. Voy, bu nima bo'ldi? Tushuntir menga. Kema, bo'ldi, yaqinlashma, bo'ldi. Yo, menga qara, voy. To'ydim Abdurahmon, tashlayman, bo'ldi. Nima, nimaga tashlaysan? Nimani tashlaysan? Tashlayman, bo'l, qoch, qoch, to'y. Voy, menga qara, nima tushuntir menga. To'ydim, bo'ldi Abdurahmon. Nimadan to'yding? Tashlayman, mashtda meni tashlayman. Nimani to'yding? Nimadan to'y? Men ichkilikdan to'ydim, boshqa ichmayman. Mashtda tashlayman mana, bo'ldi. Tashadim, bo'l, boshqa ichmayman hech qachon. Ichkilikmidi, ha? Tashadim. Yore. Bir-bir. Hurmatli Bravo jamoasining aziz muxlislari, tez kunda xudo xolisa zo'r yangilik bo'ladi. To'xtab turing, mikrofon to'g'irlab bering. Mana endi gapiring. Hurmatli Bravo jamoasining aziz muxlislari, tez kunda xudo xolisa sizlarga zo'r yangiligimiz bor. Ilmi Tolib ustozdan so'radi. Ustoz? Labbay Ilmi Tolib. Ko'p o'ylayman. Nima uchun ayollarni tepakali yo'q? Ustoz shunday javob berdi. Bilasanmi butam? Chunki ularning xotini yo'q.